Assalamu alaikum. Hoş gelipsiz benim kanalıma Sultan Süleyman taomları. Men sizlarga bugün tvorog ve ukrop bilan qilingan pechenyeni qanaqa qulay qilishni ko'rsatib va sulab ketaman. Bu bik arzan i bik güzel chiroyli bu bulochka, kichkina bulochka ili pechenye desangizda bo'ladi. Buning qamirini biz ukrop qo'shamiz, tvorog qo'shdim men. Tvorogni qo'shmasangizda bo'ladi. Bunda qamirini hozir men so'layman narsalar kerak ekanin. Buning mazamalari da bik oz, bik go'zal, bik tatlı, bik chiroyli chiqadi bu bulochka. İçinde ukrop bo'lganda tadı da boshqacha bo'ladi. Buni biz pishiramiz fırında. Men hozir sizlarga ko'rsataman. Buning uchun bir çay shashka qatiq alamiz, to'lmasin. 100 gram o'simlik moyi. Keyin bunda men qo'shaman bitta tuxum. Keyin bitta tuxum kerak bo'ladi ustun bo'yashga. Bunda men qo'shdim mana 100 gram tvorog. Tvorogsiz bo'lmasa da mumkin, tvorogsiz qilsangiz da bo'ladi. Bunda eng muhimi ukrop bo'lgani. 1 choy qoshig'i men qo'shdim shakar, 1 choy qoshig'i qo'shaman tuz i qabartma tuzi qo'shaman bunda men. Hozir 1 puchok ukrop qo'shdik. Mana hazır güzel çırayla aralaştıramız. Mana bu bizning ismesimiz kamırga tayar. 500 gram, 550 gram un kerak bo'ladi. Unning barin sırazı koymaymız. Az azgına koyup kamırımızını basabız. Mana şunday güzel çırayla çıkadı. Mana bikletip kütüp duruş gerekmez. Baskandan keyin sırazı kichkinagina kichkina pechenyelarimizni qilishimiz mumkin. Bu vaqtda men уже duxovkani yoqdim. Mana biz pishiramiz 180 gradusda usti qizargancha. Mana shunday qo'limizga olamizda qamirimizni. Mana shunday aylantirib, dumaloq qilib, eng azgina pasamizda, keyin protvinga qog'oz yoyib, uning ustiga qo'yamiz. Mana shunday go'zal chiroyli bo'ladi bular bizning bulochkalarimiz. Tatida bik go'zal, bik tatli bo'ladi. I mana qilishqada bik qulay. Mana men qilgan qomirdan 20 ta kichkinagina bulochkalar chiqdi. Lekin bu duxovkada azgina qovaradi. Agar üstü yarılsa qo'rqmangiz, bu o'zi shunaqa bo'larga tiyish. Men mana frunga pechka qo'ydim 180 gradusga üstü qizargancha. Примерно bu bo'ladi 30 minutgacha. Mana menim bulochkalarim tvorog bilan ukropdan pishdi. Ko'rganingizdagidan nindek go'zal chiroylilar. Men stolimni уже servirovka qildim. Barig'izni da chaqiraman stolima i barig'izni da chaqiraman kanalıma Sultan Süleyman taomları degen. On kulumun yanında pasta YouTube aynası var. Şunda bassağız kanalıma kilesiz. İ uzigiz barın kuresiz. Mina körgenigizdegi de min sındırdım. Bulışkılarımın nindi güzel çıraylı buldu. Bu big arzan. On su katık. Bir tukum yetadi mana qilishqa. Men hozir sizlarga barig'izga da tilayman yoqimli ishtaha. Sog' salomat bo'lingiz. Esingizdan chiqmasin kanalıma abone bo'lingiz.